Assalomu alaykum, Diyorbek o'z kanalining obunachilari, YouTube chorva ishqibozlar. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi videorolikda zot ko'chat rossiyskiy ishqibozlar. Ekranda yaxshilab o'rnashib olasizlar, aka ukalar. Bugungi video sizlar uchun maxsus bo'ladi inshaalloh. Rossiyskiy o'ta gullardan kelgan, son 3 bosh. Bugun charchoqlar chiqarib yuboradigan bir mazza video bo'ladi. Tomosha qilib akalar. Video yoqsa bitta like tugmachalarini bosib qo'yinglar. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, 2025-yil 7-noyabr. Videomiz bo'lyapti Farg'ona viloyati Bo'ydi tumani Cho'nbog'ish Qo'ng'irotda. Rossiyskiy o'ta gullaridan kelgan sizlarga bugun videoda yoritib, qo'ldan kelgancha обзор ni qilib beramiz. Sizlarga obunachilar bo'ylarni sizlarga birma-bir o'lchab beramiz. Ko'raveringlar. Birinchimiz bo'y mana. 112 olaveradi, ha? 110 kilo. 110 ga olaversinmi? 110 ga. Birinchisi. Birinchisi, ikkinchisi mana. Tush. Ikkinchimiz bo'yi 115. 15 ga olaverasizlar. Oldindan o'lchab beryapmiz akalar, orqalari sal balandroq olaveradi. Uchinchisi mana. 120 minus. 120 plyus ko'rinadi, oldi orqasi balandroq atcha. 120 minus. Molda o'tay, sifat bo'yicha ham yorib yuborganlardan keyin ko'rib maza qilaverasizlar. Bu Rossiya Federatsiyasidan kelgan, ha? Sirg'asini ko'ringlar akalar mana. Rossiya Federatsiyasidan kelingan mollar bular. Albatta beldor sutni yorib yuboradigan mol bular bular. Ostidan ko'rinadi oq yalin so'skalari o'ta toza, tiniq, uzunlarida mana. Bunimiz ham oq yalin so'skalari zo'rlarda. Bu mollarni obunachilar tushunganlar tushunadi, o'ta sifat bo'yicha ham yorib yuboradigan, suti bo'yicha yorib yuboradigan mollar bular. Narxlarni bu safar o'ta yengil aytamiz, ha? Narxini dirs aytamiz. Obunachilar aytishyapti, videoni bosh narxlarini aytib qo'y deganlar uchun albatta boshda aytib qo'yamiz. Bunimiz narxi nechi pul? Narxlari uchovi bir joyga. Jupiga aytamizmi? Jupiga aytamiz. Albatta yengil qilib beramiz. Qo'yiq suv. So'skalarni oq yalin so'skalari oqlaridan mana obunachilar ko'rib baho beraveringlar. Pul nechi pul endi uchoviga? Jupiga olaman degan obunachilar uchun. Jupiga uchini bir joyga olib tashlab qo'yib, bitta katta sigirni puliga boqaman degan obunachilar uchun 18 million so'mdan vodiy bo'ylab dastlabki 18 million so'mdan. O'ta narxlar yengil aytildi akalar, shoshilaverasizlar. Molda o'ta tiniqlaridan, ranglari o'ta zo'rlardan. So'skalarni ko'rib baho beringlarchi. Oq yarim so'skalari uzunlardan. Bular yashirlarga emlamalar qilingan. Ha, emlamalar bo'lgan. Kalla tomonlarini ham ko'rsatib. Ko'rsatib beramiz albatta. Oldi tomondan ko'rishlar mana. Bu Привозной Rossiya Federatsiyasidan kelgan. Bu Rossiya. Bular o'zimizda tug'ilgan, ha bular. Bu nari ikkalasi. Onalar ag'dan kelgan bo'lishi mumkin. Rossiyskiyni o'ta gullardi. Mana bu molimiz nima deyapti? Ko'rib baho beringlarchi. Katta fermadan chiqilgan mollar bular. Kalalari chiroyli. Sigir bo'lsa uyaltirib qo'ymaydigan mollardan. Tani joni hamma yo'qlari garantiyalar bor. Yedishtilariga bu molimiz sutdan chiqqan, ha? Sutdan chiqqan, ha, o'tyapti zo'r. Hamma O'tga o'tgan variantida. O'zim sigir qilib olaman degan obunachilar uchun o'zim tavsiya beraman. Rangi o'ta tinig'idan ekan. Shoxi bormi buni? Shoxi bor kichkina. Shoxli bo'lar ekanda. Ranglarni baho beringlar. Bir yetalab ham ko'rsatib beramiz obunachilarga. Kiydirib qo'ysa ham bo'ladi. Turishlarni qaranglar, kallalarga baho beraverasizlar. Korobkalar nima deyapti? Bunaqa mollar bozorlarga ham chiqmayapti-yu. Inshaalloh katta sigir bo'ladigan mol. Yelni qaranglar, osilgan o'ta zo'ridan ekan. Ikkinchisi ham bir yetalak. Kelajakda katta sigir bo'ladigan mol bo'ladi. Korobkalar o'zi hech turibdi qana mol bo'lishini, ostilari, yelinlari. Ko'rib baho beringlar qani. Qo'mpaloqchadan ekan bu. Pandachada, pandacha. Panda. Mana nikoh. Kelalarni ko'ringlarchi. O'ziga yarashgan bo'ladi. Hamma zo'r. Albatta mollar yetishtilari zo'r. Mana, uchinchi mana. Buni ham bir yetalaymiz. Привозной Rossiya Federatsiyasidan kelgan deyapti buni. Albatta hali katta molni bolasi bo'lgan bu ham. Katta fermadan chiqilgan mol bu. Turishlarga baho beringlarchi. Ranglari o'ta tiniqlardan, so'skalarni ham ko'rsatib berak. So'skalar o'zi gapirib yubormagan xolos mana. Korobkalarga baho beraverasizlar. O'ta zo'ridan molda o'ta gullari. Bularda endi yosh oyliklari nechi yosh mashinasi? 8 oy. 8 oylik olaveradi. Korobkalarni ko'ringlar obunachilar. Bitta laykni bosib qo'yaverasizlar. Havas kelganlar mashalloh deb kommentariy yozib ketaveringlar. Hammalarning xonadonlaringda shunaqa qiladi. 6 oylik atrofida. Taxminan. 6 oylik. 4 oy, 4,5 oy shunaqa atrofida. 5 oyga bormagan bu. Balki yaqinlab qolgan. Lekin yosh mol. Sutdan chiqqan. Albatta, o'tga o'tgan variantidan so'raganlar bor mana. O'zim tavsiya beraman, uchala molga ham ko'rib baho beraverasizlar. Ostilari zo'rlarda. Sigir qilib olaman degan obunachilar uchun ham albatta olaverasizlar. Narxlari o'ta yengil aytildi. Necha pulda aytildi narxlari? 18 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib olib beramiz. 18 million so'mdan chegirma skidka bo'lyapti akalar. Tanlab olishga jinni o'zgaradi. Jinni o'zgaradi. Past balanti bor. Buni sal kattarog'i. Buni sal kattaroq. Mol o'ta gullardan o'zim tavsiya beraman hamma mollarni. Kelib ko'rib olaverasizlar. Nomerlarimiz 88 204 47 00 raqamiga aloqaga chiqaveringlar. Bunaqa mollar o'ta ko'p bo'ladi bizda. Xohlagan turdagi mollarni olib beraveramiz. Hammalaringga rahmat, chorvalarga omad. Bizni kuzatib tomosha qilib turaversa, kanalga yangi obuna bo'lib qo'yinglar, layklar bosib turamiz jigarlar.